Bismillah birodarlar, stilga necha, xudo xolasa, chaqqa qizartirib qo'yasizlar. Aka-rachkadan ham arzon sizlarga KFC'dan olib kelib qo'ydim. Omma narxlari bor-ku, Lipoy do'koninglar, Lipoy programmalarga kirasizlar, bunaqa narxda topa olmaysizlar. Aka yaqinroq olib kelib bitta ko'rsatay, buni akalar ko'rganinglardan keyin ancha xushinglardan ketib qolasizlar. Akalar, sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz, xudo xolasa 2 tonna atrofida bor, bemalol zakaz beraverasizlar. Bu holatiga e'tibor berib qo'yinglar. Buni boru, terisi ham shirinlar ekanda. Terisini yoqtirmaydigan akalarimiz bor. Xuddi shunaqa holatda teri bo'ladi. Xohlasanglar terisini shilib olsanglar bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, akalar atiga 5900 dan bo'lib ketdi-yu. Faqat bunaqasi Amin Qassobda. Zakaz berish uchun nomerlarimiz 0103902 9991 ga telefon qilasizlar. Koreya bo'ylab bir kunda yetkazib beramiz. Xohlasanglar akalar Play Marketdan, App Store'dan kirib Amin Qassob deb yozsanglar, bizning ilovalarimiz chiqib keladi. Bitta kirib ko'ring aka. Uyga kirganingizdan keyin chiqqingiz kelmay qoladi, narxlarni ko'rganingizdan keyin. Sizlar uchun biz xalq xizmatdamiz, xalqni o'ylayapmiz. Zakaz beraverasizlar. Bir karabkada 15 kilo odam bo'ladi. Biz ozgina eritib turib oldik. Bu yopishgan holatda bo'ladi. Sizlarga buni arrada chiroyli qilib kesib beraveramiz. 1 kilo, 2 kilo, 10 kilo, 15 kilo, 100 kilo oladigan akalarimizga ham tashab qo'yinglar. Xudo xolasa sizlar xizmatinglarda Amin Qassob bo'l. Omad. Menga bitta baho berib qo'yinglar. Dimlasanglar, yomon ketadi-yu. Buni sizlar uchun men bitta dimlab ham ko'rsataman aka. KFC bo'lib qoladi unda.